Xullas, bolalar, man sizlarga bitta bot taxlab qo'ydim, ko'rsataman. Так, Linebet kontorada, bolalar, o'ynaymiz va Games Minds o'yinimiz, ko'ryapsizlar. Va bu yoqda man, bolalar, так, 20 000dan emas, shu yoqda keling, 100 000dan qo'yamiz, stavkani bosib yuboramiz, ko'rdingizlar. Va bolalar, boshlaymiz. Так, bu yoqda man yaratib qo'yganmiz, bolalar, bu yoqda signal beruvchi signal botimiz bor. Bemalol mana kirib ko'rishlaringiz mumkin. Bu yoqdan zo'r o'xshaydi bot, bolalar. Так, qayerdan beryapti, ko'ryapsizlar. Bir догон ga o'xshamasa, ikki догон ga, bolalar, o'xshayapti. Так, uchinchi va birinchini tanlaymiz. Uchinchi va birinchi. Yaxshi, boshlanishi yaxshi, yomon emas, ko'ryapsizlar. Va boshlaymiz, pastidan bosamiz va bu yoqdan нормальный. Botimiz, bolalar, нормальный ishlayapti, ko'ryapsizlar. Va 100 000 pulimizni 140 000 qilib olyapmiz. Boshlaymiz, olamiz. Va bitta догон ni kattasidan qilamiz, 1 100 000 ni qo'yamiz va ko'rdingizlar, va signal получать ni bosishimiz kerak. Так, bosamiz, signal berib yuboryapti, mana ko'ryapsizlar. Va boshlaymiz. Bu yoqdan и bu yoqdan. To'g'ri qilyapmizmi? To'g'ri, нормальный. Так, uchini pastiga bosamiz. И bitta ko'ryapsizlar, qayerdan beryapti, shu yoqdan bosamiz. Bolalar, нормальный. Botimiz, bolalar, yaxshi ishlayapti. 1 551 000 qilib olyapmiz. Shunaqa bot kimga kerak bo'lsa, bolalar, kommentariyaga plyus belgisini qo'yamiz. Instagram biosida bizani полный ссылка larimiz, kanallarimiz bor, o'tib olasizlar. Полный o'rgatamiz, admin bor, yozinglar, javob yozishadi sizlarga, bolalar.